Bugün gece Muhterem Prezidentimiz Şavkat Miromonovich tomonidan video selektorda chorvachilik, pillachilik, parrandachilik, baliqchilikni rivojlantirish bo'yicha juda yaxshi video selektor bo'ldi. Biz chorvadorlar bundan juda xursand bo'ldik. Ayni u kishining gaplari bizning dilimizdan bo'ladigan gaplar edi. Mana shu biz hozir fermer xo'jaligimizga 600 ga yaqin qora mol parvarish qilyapmiz. 50 dan ortiq qovat, tuya, parranda, baliqchilik tashkil qilganmiz. Buning asosiy e'tiborni oziqqa bazasiga qaratilgan. Mana shu chorva mollarimizni gidroponika bilan oziqlantirish, qo'shimcha oziqqa tayyorlab, o'zimiz tayyorlab, o'zimiz mollarga yetkazib beryapmiz. Mana shu chorvalarni birinchi navbatda biz naslchilikka e'tibor qaratganmiz. Bizani olib kelgan mollarimiz Ukraina davlatidan, Germaniya, Fransiyadan olib kelgan davlatdan olib kelgan mollarimiz bizani Qashqadaryo sharoitiga 50 gradusga chidamli mollar olib kelingan. Biz mollarni zotini mahalliylashtirishni e'tibor beryapmiz. Fermer xo'jaligimizda chorvachilik uchun ajratilgan yerlarga mahalliy makka jo'xori beda ekib yaxshi hosil olyapmiz. Mana bu chetdan olib keladigan ko'p makka jo'xorilar gibrid bo'lib, ular bir yilga hosil beradi, ikkinchi yilga juda kam hosilli bo'lib qoladi. Biz olimlar bilan birgalikda yetishtirgan o'zimizni navlarimiz, uchasi belizub deydi, oq tish degan makka va mana Qoraqalpog'istondan olib kelingan shakar makka bizani Qashqadaryo iqlimiga juda mos keladi. Bulardan 2-3 marta hosil olish imkoniyati bor. Makkalarni bo'yi 5 metr, 6 metrgacha bo'ladi. Shuning uchun bizlarni Qashqadaryo sharoitiga mahalliy urug'larni laboratoriyalar tashkil bo'yicha juda yaxshi gaplar bo'ldi. Xudo xolasa biz olimlarimiz bilan birgalikda mana shu navlarni o'zimizda sinab ko'rib yetishtirishga harakat qilamiz. Prezidentimizning gaplari bo'yicha gidroponika bo'yicha alohida e'tibor berdilar. Mana biz mana shu gidroponikani bir yil bo'ldi tashkil qilganimizga 100 kilo arpa bug'doyni ekkanimizdan keyin 500-600 kilo oziqqa chorva mollari uchun oziqqa olyapmiz. Mana shu oziqqani gidroponikada usulga yetishtirilgan oziqqalar chorva mollariga juda foyda bo'lib, go'shtni 2 barobar ko'paytiradi, sutni qo'shimcha vitaminlar bilan ta'minlanadi. Tuya qushlarga berib sinab ko'ryapmiz. Bu juda gidroponika juda mahalliylashtirilgan usul bo'lib, o'zimizda eskidan va ota-bobolarimiz qilgan usulda yetishtirilgan. Mana shu gidroponika bilan usulini biz bu yil zamonaviy texnologiya olishni rejalashtiryapmiz. Kuniga 1 tonnadan 3 tonnagacha gidroponika usulida oziq olishni maqsad qilib qo'ydik. Muhtaram prezidentimiz tomonlaridan bizaga chorvachilikka mana juda katta e'tibor berdilar. Biz o'tgan yili Ukraina davlatidan qizil cho'l zotli qora mol olib kelgandik. Bu yil yana rejalashtiryapmiz. Germaniya davlatidan mol olib kelish, o'zimizni mahalliy sharoitga moslashtirishni rejalashtiryapmiz. Bizning maqsadimiz mana aholini go'sht bilan, sut bilan ta'minlash va ortiqchasini shahar aholisiga yetkazib berish. Muhtaram prezidentimizning talablarini bajarib, chorvachilikni rivojlantirish va hamda aholiga go'shtni vaqtiga yetkazib berishni rejalashtiryapmiz.